Menga qarasan, esing joyidami? Nima qilib tinchlikmi? Yur. Men senga bitta syurpriz tayyorlaganman. Syurpriz. Erta qilsak bo'lmaydimi? Man joyida hal qilishni yaxshi ko'raman. Chorda uyqum kelyapti, erta qilaylik. Kirib kiyin. Ko'rasan hozir syurprizni. O'rtoq qalay? Yarashibdimi? Zo'r, yarashibdi. Gap yo'q. Gap yo'q lekin, yarim kechasi ham ishlar ekan-a? Ha, Olmax kiyim do'koni 24/7 ishlaydi. Menga qara. Bu yarim kechasi uyimdan olib chiqib usti bosh qilib beryapsan, nimadir reja qilyapsan-a? To'g'risini ayt. Maqsad nima? Maqsadmi? O'sha. Nima bu? Bu mani eski kiyimlarim. Kiyimingga qo'shib kiyasan. Hadya. Esing joyidami? Ha, eski kiyiming bo'lsa tashavor. Mana yangisini olib beryapsan-u. Muammolarimni-chi? Bersam olasanmi? Muammo? Dardlarim ham bor. Ularni ham qo'shib beraman. Ko'tarib yura olasanmi? Ey, menga qara. Yarim kechasi meni uydan olib chiqib olib, dardim, muammoyim, hayotim deysan. Ey, o'sha qizig'i yo'q. Qara. Eski kiyim bersam kiymaysan. Muammoyim kerak emas. Dardlarimni-yu umuman ko'tarib yura olmaysan. Lekin mani shaxsiy hayotimga aralashishga juda ham ustasan. Men hammasini bilaman. Orqamdan nimalar deganingni-yu, nima bo'xto'la to'qiganingni. Bundan keyin agar shaxsiy gaping bo'lsa, mani yuzimga gapir. Ana shu erkakning ishi bo'ladi. Mana bu burun nafas olish uchun yaratilgan, birovni hayotiga tiqish uchun emas. Ustingdagi kiyimlaringni hammasini puli to'langan. Bu senga hadya. Bu yangi kiyimlarni bulg'ab yurma. Birovni hayotiga aralashib.